Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytganlar. Fitne yomon narsa. Alloh taolo Qur'oni Karimda al fitnatu akbaru min al qatl. Birovni o'zaro fitna qilishlik qatldan ko'ra gunohi yomonroq. Bugungi kunda fahsh narsalarni reklamasi, uni tarqatishlik yoki boshqa narsalar. Bugungi kunda internet tarmoqlarida guvohi bo'lamiz. Qiziq bir voqea kelgan, oxiri yo'q. Falon joyga a'zo bo'lsangiz, oxiri o'sha joyda, davomi o'sha joyda deydi. Davomiga bosasiz, davomi o'sha joyda yo'q. O'sha joyga kirdingizki, keladi davomi mana bu saytda deyiladi va bu bunisiga bunisi odam a'zo qilib ketaveradi. Bu yolg'on birodar. Bu mumkin emas. Bu birovni aldash. Haqiqatda uning davomi o'sha birinchi, undan keyingi belgilagan saytda ko'p bo'lsa mayli endi. Lekin unisidan bunisiga o'tib, insonlarni aldab, ba'zi bir noto'g'ri ish qilishlik bu juda noto'g'ri. Mana shuning uchun bugungi kunda internet tarmoqlarida Alloh taoloni biz sizga bergan mana shunday fazilatli, barakali insonlar uchun manfaatli narsasiga harom qo'shmaylik. Inshaalloh o'zimizga, tijoratimizga, har bir topayotgan daromadimizga haromni qo'shmasdan, oilalarimizni haloldan inshaalloh tebratib, Alloh taolodan fazilat so'ramoqligimizni Robbimning o'zi hammalarimizga inshaalloh nasib qilsin-da Alloh taolani haloldan mol va davlat jamlamog'imizni Robbim nasib qilsin. Va bugungi kunda internet tarmoqlarida har xil ma'ruzalar ham bor. Mana shu ma'ruzalarni ham eshitishlikka biz inshaalloh ehtiyot bo'lmoqligimiz kerak. Har xil gaplar bor, har xil ma'ruza bor, har xil xabarlar bor, yolg'on xabar bor, to'g'ri xabar bor. Inshaalloh uni bilishlik uchun avvalo inson ilm o'rgansin. Ilmli bo'lsin. Ilmli bo'lgandan keyin oq va qorani, halol va haromni biladi inshaalloh. Mana shuning uchun ishonchli saytlarga, ishonchli ma'ruzalarni eshitib, tinglab olim bo'lishlik, inshaalloh uni o'rganishlik va Alloh taolodan inshaalloh fazl so'rashlikni Robbim hammalarimizga nasib aylasin inshaalloh.